Xudo xohlasa, mani nomimdan mana shu ikkitalik hadyolik sizlarga bonus bo'ladi. Ustakalar, shoshilib qolinglar. Aksiya cheklangan. 3 kun. Hurmatli ustakalar, shoshilib qoladigan joyi, Xudo xohlasa, Masbron direktor bilan rosa talashib tortishib, bo'lsa bo'lsin, sizlarga bo'lsin deb чёткий set tayyorlab qo'yganman. Bitta-bitta tanishtirib o'taman. Ko'ryapsizlar, 970 apparatimizni bunga bonus qilib 450 Masbro, keyin Masbroni o'zini заводской komplekt ishlatiladi. Buni komplekti narxi 31 million, yo menga apparatni o'zi kerak deydigan bo'lsanglar, 25 million apparatni o'zini narxi. Keyingisiga o'tadigan bo'lsa, A800 modeli Shnekli apparat, professional, ikkita kompressor bor. Bunga bonus qilib mana shu ikkitalik mikserimizni bonus qilib qo'shib beryapmiz, narxi 25 million. A bu yoqqa o'tadigan bo'lsak, 1595, bunga bonus qilib bitta метровый шпатель набор, keyin bitta mikser qo'shib beryapmiz, bittalik 25 million narxi. Ulgurib birinchi yetib kelgan odamga, Xudo xohlasa, mani nomimdan mana shu ikkitalik hadyolik sizlarga bonus bo'ladi. Ustakalar, shoshilib qolinglar. Aksiya cheklangan. 3 kun amal qiladi. Imkon qadar tezroq yetib kelinglar. Shoshilinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.